Siz ko'rayotgan mana bu oyoqlarimiz ostidagi loy aslida allaqachon asfalt bo'lish kerak edi. Ammo o'tgan safar murojaatni o'rganish uchun kelganimizda mutasaddilarning bahonasi havoning keskin sovib ketishi tufayli asfalt bosib bo'lmasligi edi. Xo'sh, mana kunlar isiganiga 2 oydan oshiq vaqt o'tdi, ammo hali ham asfaltdan darak yo'q. Xo'sh, mutasaddilar bu gal nimani bahona qilishadi? Hozir mana obodonlashtirishning rahbari Rahmatullayev Ahadillo bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum. Yangichek mahalla fuqarolar yig'inidan kelgan murojaat bo'yicha oldin ham siz bilan gaplashgan edik. Ob-havo keskin pasayib ketganligi sababli asfalt sifatsiz bo'lib qoladi. Shuning uchun kullasigandan keyin inshaalloh beriladi degan javob aytgandingiz. Xo'sh, bu narsa amalga oshiriladimi? Yangichek MFA'da open budgetdan yutib olingan joy loyihaga asosan qo'shimchasi bilan ish bajarilgan, lekin o'sha ko'chada 20 metrmi, 30 metrmi yana joy qolganligi sababli o'tgan yil endi havo sovib ketdi, ish amalga oshirila olmadi. Endi mana mablag'lar hal bo'ldi. Bu yil mana mash bir oy ichida dohxolasi bitirib beriladi. Bu qo'shimcha mahallaga yordam sifatida qo'shimcha bajarib beriladi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, ushbu mahalla fuqarolar yig'ini open budgetning ilk tashkil etilgan bosqichida amalga oshirib g'oliblikni qo'lga kiritishgan va ular taxminiy 150 million miqdorda summani so'rashgan. Lekin ularda aniq qancha metrga qancha sum asfalt ketishi haqida ma'lumot bo'lmagan va o'sha paytda baholash mezoni amalga oshirilmagan, ya'ni mutaxassislar borib aniq maydonni baholasha olmagan. Shuning uchun mablag' yetmay qolgandi mahallaga. Aynan mana shu sababdan ozgina tushunmovchiliklar yuzaga keldi va mana hozir bu narsa keyingi bosqichlarda to'la bartaraf etildi. Bundan keyin har bir ajratilgan mablag' baholash guruhi tomonidan baholanadi va bundan keyin bunday menimcha tushunmovchiliklar bo'lmaydi va hozirgi murojaatimiz ham ishonib qolamizki shu oy ichida hal qilinadi va bu haqda hal qilinganligi haqida namangiliklar.uz kanali yana qaytamiz. Bizni kuzatganingiz uchun rahmat. Siz bilan efirda Laziza Turayeva bo'ldi.